Manifestda ikki xil тушь i borda, bittasi yengil, kundalik, ko'zi tagiga to'kilmaydi. Ikkinchisi водостойкий тушь i. Issiq kunlarga, basseynlarga, ayniqsa yomg'irli havolarga ideal variant. Ikkalasi ham ko'zni qichishtirmaydi, hattoki linzada bo'lsanglar ham surib ko'rishinglar bilan сразу sifatni his qilasizlar. Italiya xomashyosidan tayyorlangan. Manifest bilan kipriklaringiz tabiiy, объемный, lekin shu bilan birga juda ham qalin, uzun ko'rinadi. Afsuski, buni подделка si bozorda ko'payib ketgan. Подделка sida yaroqlilik muddati 4 yil, originalida 3 yil. Shunisiga ahamiyat berib olinglar, xo'p? Sizlar ham ishlatib ko'ringlar. Manifestda ikki xil тушь i borda, bittasi yengil, kundalik, ko'zi tagiga to'kilmaydi. Ikkinchisi водостойкий тушь i. Issiq kunlarga, basseynlarga, ayniqsa yomg'irli havolarga ideal variant. Ikkalasi ham ko'zni qichishtirmaydi, hattoki linzada bo'lsanglar ham surib ko'rishinglar bilan сразу sifatni his qilasizlar. Italiya xomashyosidan tayyorlangan. Manifest bilan kipriklaringiz tabiiy, объемный, lekin shu bilan birga juda ham qalin, uzun ko'rinadi. Afsuski, buni подделка si bozorda ko'payib ketgan. Подделка sida yaroqlilik muddati 4 yil, originalida 3 yil. Shunisiga ahamiyat berib olinglar, xo'p? Sizlar ham ishlatib ko'ringlar.